O'zbekiston Respublikasi fuqarosi sifatida yurtimizda bo'layotgan o'zgarishlarga befarq bo'lmagan holda 30-aprel kuni bo'lib o'tadigan referendumda kelajagim uchun ovoz beraman. Yangi O'zbekistonda yangi konstitutsiya bo'lishi shart. Konstitutsiya vatanimiz bosh qomusidir. Yurtboshimiz ta'kidlaganlaridek, konstitutsiya barchamizniki. İlk marotaba yangilanayotgan konstitutsiyada xalqimiz fikr mulohazalari inobatga olindi. Yangi konstitutsiyada biz xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlanishi hamda gender tengligi asosida rahbarlik faoliyati bilan ishlashlari belgilab qo'yildi. Men kelajagim uchun befarq emasman. Siz ham befarq bo'lmang. Kelajagim uchun ovoz beraman. Siz ham ovoz bering.